Marhamat qilib o'zingizni tanishtiring, jonli muloqotdasiz. Jonli muloqotda? Aha. Dilobar. Lobarmi? Dilobar. Dilobar, demak bizni shunda o'yinimiz bor. 3 ta savolimizdan 3 tasiga javob bersangiz, qimmatbaho sovg'a egasiga aylanasiz. Aha. Demak, birinchi savolimiz, tayyormisiz? Tayyorman. Birinchi savolimiz futbolga oid. Aha. Variantlar bor-da, Dilobar, xotirjam bo'ling. Demak, bu yilgi Osiyo chempionatining g'olibi. Variantlarni aytaymi? Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi, Bahrayn. A mi, B mi, S mi? Osiyo chempionati g'olibi. Aha. Demak, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi, Bahrayn. A javobmi, B javob, S javobmi? Kim Osiyo chempionati? Osiyo chempionatining g'olibi. Variantlarni ayting. Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi va Bahrayn. Bahrayn какой? Давай. Futbolda. Saudiya Arabistoni. Mana bu. Aha, aha. Qaysi javob? Opajon, vaqt ketyapti-da. Давай, давай, говорите. Ненормально, так нельзя. Bahrayn. Demak, qat'iysiz-a javobingizda? Bahrayn Saudiya Arabistonimi? Arabiston ekan. Saudiya Arabistoni, shundaymi? Aha. Mana bu olqish sizga. Demak, ikkinchi savolimmi? Demak, Nigeriya davlati qaysi qit'ada joylashgan? Nigeriya davlati qaysi qit'ada joylashgan? Aha. Afrika. Yoningizda kim yordam beryapti? Dilobar. Мои подруги. Mana bu olqish sizga. Dilobar, agar 3-savolimizga javob bersangiz, qimmatbaho sovg'a, ya'ni sotuv apparatiga ega bo'lasiz. Давай, слушайте. Eshiting. O'zingiz biror bir yoqtirgan hayvonni ovozini o'xshatib bering. Yoqtirgan hayvonning ovozi? Aha. Tovuq, bitta xazinani bittasi. Xo'p, shuni ovozini o'xshatib bering. Bir qadam qoldi. Bir qadam qoldi. O'xshamasa hisobga olinmaydi. Yo, yo, o'xshamadi bu, o'xshamadi. Bu tovuq ovozi emas bu. Nimani ovozi? Xo'roznikimi bo'lmasa? Demak, oxirgi marta, davay. Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi, Bahrayn. A mi, B mi, S mi? Osiyo chempionati g'olibi. Aha. Demak, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi, Bahrayn. A javobmi, B javob, S javobmi? Kim Osiyo chempionati? Osiyo chempionatining g'olibi. Variantlarni ayting. Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi va Bahrayn. Bahrayn какой? Давай. Futbolda. Davlati qaysi qit'ada joylashgan? Nigeriya davlati qaysi qit'ada joylashgan? Aha. Afrika. Yoningizda kim yordam beryapti? Dilobar. Мои подруги. Mana bu olqish sizga. Dilobar, agar 3-savolimizga javob bersangiz, qimmatbaho sovg'a, ya'ni sotuv apparatiga ega bo'lasiz. Mana bu. Aha, aha. Qaysi javob? Opajon, vaqt ketyapti-da. Давай, давай, говорите. Ненормально, так нельзя. Bahrayn. Demak, qat'iysiz-a javobingizda? Bahrayn Saudiya Arabistonimi? Arabiston ekan. Saudiya Arabistoni, shundaymi? Aha. Mana bu olqish sizga. Demak, ikkinchi savolimmi? Demak, Nigeriyada. Давай, слушайте. Eshiting. O'zingiz biror bir yoqtirgan hayvonni ovozini o'xshatib bering. Yoqtirgan hayvonim ovozi. Aha. Tovuq bitta xazinani bittasi. Xo'p, shuni ovozini o'xshatib bering. O'xshatib berishim kerak ekan. Bir qadam qoldi. O'xshamadi. Bir qadam qoldi. O'xshamasa hisobga olinmaydi. Yo, yo, o'xshamadi bu, o'xshamadi. Bu tovuq ovozi emas bu. Nimani Ha, marhamat qilib o'zingizni tanishtiring, jonli muloqotdasiz. jonli muloqotda? Aha. Dilobar. Ha, Lobarmi? Dilobar. Ha, Dilobar. Demak, bizni shunday o'yinimiz bor. 3 ta savolimizdan 3 tasiga javob bersangiz, qimmatbaho sovg'a egasiga aylanasiz. Aha. Demak, birinchi savolimiz, tayyormisiz? Tayyorman. Birinchi savolimiz futbolga oid. Aha. Bu- Variantlar bor-da, Dilobar, xotirjam bo'ling. Demak, bu yilgi Osiyo chempionatining g'olibi. Aha. Variantlarni aytaymi? Aha. Saudiya